Baxtli bo'ling, baxtli bo'ling. Bo'ldi, kelin. Endi borib bitta issiqqina choy damlang. Boyagina damlaganim, adajon, olib kelib beraymi? Oy, tirik bo'lganda menga issiqqina choy qilib berardi. Bor, aytganlarini qil. Xo'p. Kelin, bugun kechga manti qiling, manti yegim kelib ketdi. Boya mastava qil deganingizga mastava qilib qo'yibman, adajon. Ha, mayli, mayli, o'zi bunday o'ylab qarasam, mastava ichgim kelyapti ekan. O'g'lim, nima kech Dada, tinchlikmi, nima yig'layapsiz? Kelinimga manti qilib ber desam, mastava teshib chiqadimi dedi. Oy, tirik bo'lganda qilib berardi manti. Man unaqa demadimu. Nima yig'layapsiz, dada? Kelinga kirlarimni yuv desam, yuvmabdi. Oy, tirik bo'lganda yuvib berardi. Ha, uyda kir moshina bo'lsa, shuni порошок ni tashlasangiz, yuvib tashlaydi. Qanaqa порошок? Nomini ayta olmayman, reklama bermagan bizga. Yana nima bo'ldi, dada? Xotiningga televizor pultini olib ber desam, olib bermadi. Oldingizda turibdi-ku. Oying tirik bo'lganda shuni olib berardi. Ja oshirib yubordilar-de. Kelin, kiyimlar olib qayerga ketyapsiz? Uyda eski kiyimlar ko'payib ketdi, adajon, musorga tashlab keling. O, yaxshi fikr, zo'r fikr. Qayerga ketyapsan? Yo, ketgan. Adajon, mani uydan haydab yuboryaptilar, uyda bumaga qolmagani uchun. Mendan ancha o'rganyapsiz, a, kelin? Tushda ko'rsang ganj deb tillar ilonni.